To'xtang, to'xtang, to'xtang. Hayda qoling, hayda qoling, hayda qoling. Usta, nima mashinga minib oldinglar? Ishxonagacha tashlang, klubgacha. Tashlamayman, tushinglar. O'tgan safar ham pulimni bermagansizlar. Shu safar beramiz javob 100%. Haydang. Aniq berasizmi? Aniq beraman, haydang. Haydang. Молодец. Nechi bo'ldi, Jo'rajon? 55 ming, usta. Xolmurod, tayyorsan? 1, 2, 3. Ye, ye. Ye, usta, mashinanglar yana bizni tushirdi-da. Azamatga ter. Telefon yo'q, dada. Tushunmadim. Moshinga tushib qolibdi. Tuxumni sarig'i ekandasan, kachka polvon ekandasan, faqat shundoq qilasan. E, telefonmi? Alo, assalomu alaykum. Taksi aka, yaxshimisiz? Do'stlar, o'zingiz charchamay yuribsizmi? Zo'r, zo'r. Taksini pulini berish esdan chiqibdi. Qayerga ketib qoldingiz? Usta bo, sizmi? Ha, man o'sha usta bu. Ana shu qo'lingizdagi telefoncha Xolmurodjonniki edi-da. Qayerga siz? Bitta telefonni громкий ga qo'ying-da. Qo'yib qo'yganman, Jo'rajon. 1, 1 2, 2 3. Nima bo'ldi, dada? Yomg'irdan qochib do'lga tutildik-ku, Xolmurod.